Котёл larimiz перевал da. Xudo xohlasa, tunnellardan o'tib oldik, mana Angrenda qarab yo'l. Aqlli котёл lar, 15 kilovatli утепленный котёл imiz, 15 kilovatli безутепленный котёл larimiz. Bu котёл larimiz 15 kilovatli. Shu утепленный bo'linganni доставка si bilan 8 million so'mga, безутепленный ni 7 million so'mga yetkazib beryapmiz. Hurmatli yurtdoshlar, kimga shunaqa aqlli котёл lar kerak bo'lsa, bemalol ekrandagi nomerlarga murojaat qilaverasizlar. Bu tarafdagisi 30 kilovatli утепленный bo'lgan котёл imiz 8 million 800 ming so'mga доставка qilib beramiz. Xuddi shu котёл imizni утепленный qilinmagani 7 million 800 ming so'm доставка si bilan. 30 kilovatli котёл imiz.